Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Biz o'z hafta mijozimizni aniqlash istagidamiz. Buning barchasini esa sizlarning guvohligingiz ostida o'tkazamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, opajon. Biz sizni o'z hafta mijozimiz sifatida ko'rdik. Biz bu bilan sizni tabriklamoqchimiz. Bizni sovg'amiz bor sizga atalgan. Kartochkani beringlar. Bu sizga, opajon. Sizga bir ikkita savollarimiz bor. Agar yo'q demasangiz, siz bizning doimiy mijozimizsiz. Nima uchun Center Price? Chunki bu qulay, keyin narxlari ham ancha mana uchun qulayda. Shu uchun ancha yildan beri shu yerga tashrif buyuraman. Fayzda fayz boshqacha, azizlar. Biz sizlarni doim kutib qolamiz va bu o'yinimiz ham davom etadi.